yo'q ekan. Bir bor ekan. Yo'q, bir yo'q ekan, bir Ha, bor bir ekan. bor ekan, bir yo'q ekan. Yo'q, men Ha, aytaman. bo'pti. Bir yo'q ekan, bir bor ekan. Qadim zamonda Qadim zamonda O'zbekiston tomonda O'zbekiston tomonda Muhammad Amir degan Omad Amir degan bola bola bo'lgan ekan. bu yanacan Kunlarda birida Juryaning birida akasi akasi Muhammad Ayub Muhammad Ayub o'ynatmoqchi bo'pti. o'ynashmoqchi bo'pti. Keyin o'ynashyapsa, O'ynashdi. akasi Akasi aylanibdi. Aylanyatib Aylanadi. Muhammad Amirga Omad Amirga Amirda tegib ketibdi. ketibdi. Keyin Keyin Muhammad Amir Muhammad Amir borib boshini devorga uribdi. Keyin qoshi yorilibdi. Keyin doktorga borishibdi. Keyin doktor nima qilibdi? Chiqibdi dori qaychini olib enichi chiqibdi. Ukol-chi. Pichini olib enichi pishqirib qo'ydi qoshimda. Tikib qo'ydimi? Doktor. Keyin nima qildi? Anaqa yig'lamadingizmi? Enichi Yig'lamadingizmi? yo'q yig'lamadi. Jidcha yig'ladingizmi? Jidcha? Chichi. Dod deb ko'tarmadingizmi baynisani? Ha? Baynisani voy dod deb ko'tarmadingizmi? Osmonga. Yo'qmi? Yo'q, meni kuchim cho'pma. Ko'p bo'ladi, katta bo'lsiz o'g'lim. Keyin nima bo'pti? Keyin nima qildi doktor? Baylamadimi? Sapetda bayladi. Salfetga qo'yib baylab. Enichim sapetda qo'ydi, enichim sapetda bayladi maytimda. Bint baylab qo'ydimi? Ha. Keyin nima qildi deydi? Keyin menga rasmga olib tashladimi? Yo'q. Olib turib aytdingiz, tashlamadimi? Ha, Tashladimi? Keyin yaxshi bo'lib qoldimi? Ha? Keyin yaxshi bo'lib qoldi. Dadamni